Harkov üstüge Rossiya tajovuzi. Ukrainaning ikkinchi yirik shahri bugun Rossiya hujumlari ostida xarobaga aylanmoqda. Harkovning Rossiya nishoniga tushgan qismlari tanib bo'lmas darajaga kelgan. Jabrdiyda hamda qurbonlar borasida aniq ma'lumotlar to'liq emas. Ukraina rasmiylari Harkovda kamida 10 odam nobud bo'lganini aytishmoqda. Vayronalar sathida esa qidiruv va qutqaruv ishlari ketmoqda. Prezident Zelenskiy Rossiyani urush jinoyatlarida ayblab chiqdi. Rossiyani znali, kudi strelyat. Rossiyaliklar qayerda nishonga olishayotganini bilishardi, dedi Ukraina davlat rahbari va tinch ukrainaliklarni hujumga tutgani uchun Rossiya jazolanishini talab qildi. Mirnih ukrainskih lyudey. Hujumlar Ukrainaning boshqa shaharu qishloqlarida ham davom etmoqda. Ammo asosiy jabrdiydalar oddiy odamlar. Bugun urushni to'xtatishga chaqirishyapti. Остановите это безумие. Страдаем мы. Развели рядом детскую поликлинику. Bu ayol, biz odamlar azob chekyapmiz. Shifoxona, uy-joylar vayron bo'ldi deb aytadi. Aybimiz nima? Savol qo'yadi u. Ammo hozirgi soniyalarda Ukrainadagi urush to'xtayotgani yo'q. Aksincha, Rossiya harbiylarining o'nlab kilometrga cho'zilgan uzundan-uzun karvoni poytaxt Kiyevga qarab ketmoqda.